O'rtog'im shunday debdi xatda. Xo'sh. O'rtoq, Ha. Nima, dadamni uyingga olib borib tur. Meni ishlarim chiqib qoldi. Kechroq kelaman, ulgura olmayman. Ertaning dadamni senikidan olib ketaman deb yozgan ekan. Ha, bolam tushmagan. Mayli, uzoqmi uylari? Yo'q, otaxon, mana mana shu yerda turamiz. Ha, bo'pti. Demak, man zararim tegmaydi. Yo'q, yo'q. Biz bilan har kuni tursangiz ham, 100 kun tursangiz ham rozimiz. Rahmat. Ol, paketini ol. Qani? Qani yuring, otaxon. Nuqir shunaqa hazil qiladi, ya mana bundan. Mana shu bir joyga borgan bu. G'amga boshim egmam sira otam bo'lsa, yiqilmasman sinmam sira otam bo'lsa, duolari yoritadi yo'llarimni.